Rossiyalik iqtidorli pianinochi Vladimir Ashkenazining mahorat darslari konservatoriya talabalari uchun qiziqarli kechdi. Sababi ular mohir pianinochidan musiqa sirlarini puxta o'rganish harakatida. Konservatoriyaning 3-bosqich talabasi Fatima Ahmadova mahorat darsida taniqli pianinochi bilan birgalikda o'z iste'dodini sinovdan o'tkazish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bugun Vladimir Ashkenazi bizga mahorat darsi o'tdilar. Juda ham ko'p taassurotga ega bo'ldim va shu barmoqlar texnikasi bo'yicha ko'proq shu uslubda ishladik. Endi har bitta ustozni, har bitta pianist, musiqachini o'zining uslubi bo'ladi. Moskva maktab mahorati hamda shu Yevropa maktab mahorati bo'lgani uchun bulardan ko'p qiziqarli taassurotga ega bo'ldim. Mahorat darsi o'tadigan shunaqa ustozlar bizani konservatoriyamizga kelib, o'zlarini yangi uslublarini ko'rsatishlari bizga juda ham katta yordam beradi pianistlarga va mahoratimizni oshiradi hamda o'zimizda bir yangicha qirralarni ochishga yordam beradi. O'zining bor bilim va ko'nikmalarini talabalar bilan o'rtoqlashgan Vladimir o'zbekistonlik yoshlarning juda iqtidorli ekanligini ta'kidladi. Juda ham chiroyli ijroning guvohi bo'ldi. O'zbekistonlik yoshlarning bilimga va musiqaga bo'lgan ishtiyoqi ularning ko'zlarida yaqqol aks etib turibdi. Yurtingizga kelib shunday iqtidor egalariga mahorat darsini o'tish men uchun katta sharaf. Eslatib o'tamiz, Vladimir Ashkenazi bugun Turkiston san'at saroyida o'zining konsert dasturini taqdim etmoqda. Dilloza Bobomirzayeva, Husniddin Sayfullayev, Shuhrat Fayozov, O'zbekiston onlayn yoshlar informatsion dasturi uchun.